Привет, придурки! Iltimos qilaman, efirdan ayollar, yosh bolalar chiqib ketsin. Muxolifatchini o'zini til bilan aytganda, bu tutaqchani men bugun sizlarga abzor qilaman. Bugungi kundagi jurnalistlar ikki toifaga bo'linadi. Eski avlod jurnalistlari, yangi avlod jurnalistlari. Ya'ni bu eski yangiga ajratilishi bu yoshga qarab emas, zehniyatga qarab. Masalan, eski avlod jurnalistlarida tosh davri zehniyati bor. Qanaqa? Masalan, bir odam kamchiliklarni aytadigan bo'lsa, u odam agarda O'zbekistonda bo'lsa, oramizdagi g'alamiz, soxta vatanparvar deb tam uradi. Agarda bu odam chet elda bo'ladigan bo'lsa, yovuz kuchlar moliyalashtirib turgan vatanfurush deb aytadi. Mashinada iplozgarchilik qiladiganlarni ushlab nakazat qilib tashlaydi. Qaysi davlatda bo'lsa, o'sha davlatdagi ushlab yopishtirib tashlaydi. Bular olish kerak, yopishtirib tashlash kerak. Qaytib chiqmasin. Bular o'zi yo'q, oilasi yo'q bo'ldi. Bular hamma surib olgan qo'sh xotin bolalarini oldi. Teraktni kim bo'ladi? Yo'qotadigan narsasi yo'q. Naridan soqqa kelib turibdi, davay akilla O'zbekistonni obro'sizlantir. Sen qancha obro'sizlantirsang, dunyodagi har xil tashkilotlar, BMT, OBS, Human Rights Watch, mana mana shunaqa tashkilotlar bu narsani ko'radi-da, O'zbekistonda haqiqatan ham siyosiy polajeniya og'ir, O'zbekiston hukumati diktatura qilyapti, O'zbekistonda demokratiya yo'q, O'zbekistonda odamlar bemalol gapira olmaydi. Demak, nima deydi? O'zbekistonda siyosiy polajeniya og'ir deydi. O'zbekistonga investitsiya kiritish xato, O'zbekistonda turizmni rivojlantirish xato, O'zbekistonga kirgan biznesmen hech qachon ko'karmaydi. Mana urg'u qayoqqa ketyapti? Mana urg'u qayoqqa ketyapti? Ya'ni bizni davlatni dunyo miqyosidagi siyosiy polajeniyasini cho'ktirish va undan tashqari boshqa davlatlarga yomon ko'rsatish va o'zini qora manfaati yo'lida bizni davlatni disbalansga olib kelish, ya'ni disbalansirovka qilish. Bilasizlar, o'qidan chiqarib yuborish dedi. Maqsad bularni poyezdi ketayotgan joyda o'qidan chiqarib yuborish bo'ldi. Agarda bu odam chet elda bo'ladigan bo'lsa, yovuz kuchlar moliyalashtirib turgan vatanfurush deb aytadi. Hamma o'sha muxolifatchilarga qo'shilgan holatda boshqa muxolifatchilar ya'ni fikrga qo'shilgan holatda O'zbekistonni ag'darish sistemasini boshlashgan. Muxolifat tashkilotidan. Muxolifat deganda menimcha o'sha perevod shart emas, muxolifatni nimaligini bilasizlar? Muxolifat o'sha o'zini vatanidan qochib ketib, shu o'zi tug'ilib o'sgan vatanga qo'zg'alon boshlab, parokanda qiladigan, oilalari buzilib ketishiga, tinchgina vatanni buzib parokanda qiladigan tashkilot. Tushundilaring? Xudo xohlasa, hammasini yasni priyatni qilib tushuntirishga harakat qilaman. Tak, tutaqcha deymizmi? Yo'q, bu sabqa pol ishlar ekan. Ha, chumbul. Ha, yo'q, men topdim. Cho'choqcha. Qarochi, bu cho'choqchalar haqida bugun men sizlarga bir gala cho'choqlar haqida gapirib beraman. Men siyosat haqida ko'p gapirmayman, chunki bizni yuragimiz ko'tarmaydi deganda. Chichpoqlar, harrob, namoz nurmiman, Muhammad Solih, Abdul Mo'min, chichpoqinga botdingmi? Yuraver o'sha Daniyalarga pankret o'qib. Hech qo'rqib tur faqat. Mana shuna qilaveramiz biz. Ishonaver. Bittadan tupursak ko'k bo'lasan hammang. Biz uchun senlar bir deb. Vatanparvar bo'lgan jurnalist va blogerlarni qanday aniqlay olamiz? Oxirgi 3 yilda qaysi jurnalist va blogerlar davlat tarafidan, hokimlar tarafidan, militsiya tarafidan tazyiqqa uchradi? Shu 3 yil davomida tazyiq va tahdidga uchraganlarni tahlil qila olsakkina, ana o'shanda kimlar fidokor, kimlar saroy blogerlari va jurnalistlari ekanligini aniqlab olamiz. Hammang iddao qilasan. Haqiqatni gapirganim uchun bizlar quvg'in bo'lganmiz yoki biz qochib ketishga majbur bo'lganmiz deb. Biz nima yapmiz? Biz to'g'iyapmizmi? Quvapmizmi? Hokimimi, boshqasimi, prokurorimi? Xohlaganimiz uchun o'zimizni rasvo qilyapmizmi? Bizning orqamizga hech kim turgani yo'q. Lekin bizlar mana shu xalq uchun yuribmiz. Qo'ldan kelguncha minnat bo'lmasin. Chunki biz o'zimiz xalq. Bizlar bilamiz, avul hamsaya, qo'shni, bizlar bunday narsani tushunamiz. Bizlar mana shu yerda qiyinchiligi bormi, yengilligi bormi, hammasini ko'rib kelyapmiz. Qachon jo'la quyapti, qachon yomg'ir bulut bo'lyapti, hammasiga. Qachon tomimizdan suv o'tyapti, hammasini ko'rib boryapmiz. Namoz normalmi haqida, Ibrohim Asparov haqida, El Tuz va Tuz Rassom, eng oxirgisi Ozodlik radiosi haqida bo'ldi. Hammamiz ko'ramiz. Endi do'stlar, hozir 2 oy oldin paydo bo'lgan bu cho'choqcha bizlarga tosh otib boshladi. Ya'ni bizlarning vatanimizga, bizlarni o'sha yashab turgan, sizlar g'urrom davlatda yashayapsizlar va o'zlaring ham g'urrom demoqchi bo'lyapsizlar. Chunki har birda qo'yiladigan podsholar, bilasizlar, Xudoning ismi bilan. Ya'ni peshonasiga yozilgan ekan, podsho bo'ldi, ya'ni prezident bo'ldi, kimdir hokim bo'ldi. Peshonamizga yozilgan ekan, stroykadan chiqib, biz mana o'zlarga gapirib o'tiribmiz. Peshonamizga yozilgan ekan, stroykadan chiqib, biz mana o'zlarga gapirib o'tiribmiz. Paruski mana ushis. Harom? Sen kimni harom deyapsan? O'zing bir harom bo'lib o'tsan. 12 yil oldin qochib ketgan bo'lsang, 8 oy oldin boshlagan bo'lsang ko'chingda. Abu, 11 yil qayerga ketding? 11 yil qayerga eding? 11 yil qayerda eding? Bu vatanda bizlar yashayapmizmi? Meni go'daklarim yashayaptimi? Meni ota-onam yashayaptimi? Meni bobolarim ko'milganmi qabristonda? Ay iblos, bu vatanni men himoya qilmay, sen himoya qilasanmi? Ilohim, senda chiqin qazzoblarni qo'liga tushmasin bunday vatan. Qo'sh qo'llab topshirib olsalar kerak. Hozir kunda O'zbekistonni ag'darish, O'zbekistonni puntarish, mana shu qanaqadir ichki nizoni chiqarish maqsadida bu odam ijtimoiy tarmoqda harakat qilib o'tiribdi. Ba'zi bir bu odamni bilmagan luxsbat blogerlar buni o'zini kanaliga qo'yib, mana haqiqatni gapirdi, boshqa qildi deb chiqishyapti. Endi biz hammamiz bilamiz, bular chet elga chiqib olgandan keyin o'zbekcha odamlarni o'ziga og'dirish uchun
har xil mana shunaqa prezidentni darajasiga yetadigan narsalarni gapirishadi. Turli biz sizlarga har kuni gapirib o'tirgan muammolarni gapirishadi. Undan tashqari asosiy maqsad odamlarni o'zini g'oyasiga yetaklash bo'ladi. Ya'ni tak odamlarni peshkaning o'rnida harakatlantirish uchun bular chiqib gapiradi. Bular o'zi aslini olganda gapirayotgan gapiga satirik qiladigan odam emas. Mana shu iploslarni o'zini kanaliga, men bloger deb o'zini kanaliga qo'yib boradigan harromlar, Baratov ham, ishi odam, lo'li, jo'g'i, taqtida sudalar chiqyapti-ku. Ishini o'ringlar, sizlarga qomatdi vatan. Ko'tlaring gapirib ketadi. Ko'tlaringni barvar qilib tashlaymiz. Biz turibmiz bu yerda. Yoshlar turibmiz. Nima kassiyaga bo'lsa, hammasini chuqur ko'rsatyapmiz o'zimiz. Bizlarni videolarimizdan oyoq ozodlik, tuda sudalar ochiq o'yib yotibdi prosa. Senlar ochiq o'layapsan. Lekin bizlar mana vatanning ichida turib qilyapmiz o'narsani. Kundalarga o'xshab qochib ketib, to'shot akanimiz yo'q. O'sha ba'zi bir o'sha qochoqlik davridagi kinolarni ko'rsalaring ham sotqinlar bo'lgan. Qochoq yashaydigan joydan podvallarga yashaydigan sotqinlar bo'lgan. Ko'rgansizlar kinolarda. Xuddi shunday sotqinlar hozir bor. Akravenni chiqyapti. Открыто o'zlarini ko'rsatyapti, birodarlar, aka-ukalar. Ko'zlaringni ochinglar. Bizlar bunday chiqqan iflos harromlarga joy qilib bermasligimiz kerak. Bo'lya bermasligimiz kerak. Nafas olganini qo'ymasligimiz kerak bu kundalarni. Otangga rahmat deb bekorga odamlar aytmayapti. Bizning orqamizdan yoshlar kelyapti. Minglab odamlarni duosini olyapmiz. Videolarimizga qara. Iplos, videolarga qara. U onalarning yig'lashiga qara, u opalarning yig'lashiga qara. Bu go'daklarga qarakin. Qo'ldan kelguncha qilyapmiz. Yosh bo'lib turib qilyapmiz. Qanaqadir nedostatiklar bor, to'g'ri. Lekin sen aytganchalik emas. Biz qo'ymaymiz qo'zg'alon bo'lishga. Esingdan chiqorma, kichikpo'qlar, harrob, esingdan chiqorma. Sen Baratov, namoz normaman, Muhammad Solih, Abdumo'min, tam ishi Barat degan bir kunta bor. Ming kishi qamalib ketdi orqasidan. Sen orqangdan mana endi sen chiqding. Asparov bilan yo'ma yo'q, to'taqcha. O'zing tilingga gapiray. Tinch qo'yasanmi yo'qmi? O'siroqlar tinch qo'yasanmi? Tinch qo'y. Ko'tingni qis. Bo'ldi. Kichpo'qinga botdingmi? Yuraver o'sha Daniyalarga pampers to'qa biladi. Aytib qo'y, yana mana shunday davom etaversa, chiqib tur faqat. Mana shunaqa qilib yuboramiz biz. Ishini o'rgan, yo'q obro'ying bor-ku, battarda yo'q bo'ladi. O'zingcha anaqa yo'qdan bu yo'qqa anaqa qurol yarog' yetkizib, tuda suda beqa qo'zg'alon qilamiz, beqa qo'zg'alon qilamiz deb o'zingcha qandaydir bir obro'ylar orttirgan bo'lishing mumkin. Qandaydir bir komandalarga, lekin bilib qo'y. Biz uchun senlar birdek. Ishonaver. Bitta-bittadan tupursak, cho'kib o'rasan hammang. Hamman cho'kasan. Bundan keyin sen video qilma. O'siroq. Ko'rdim. O'sha qaysidir bir ana nima deydi? Hayotdan nedovolni insonlarning kanalinga qo'yib olsan. Biz ham inalganmiz. Biz ham o'sha stroykaga ishlaganmiz. Biz ham musofirni nonini yeganmiz. Lekin iltimos, oxirgi murojaatim sen cho'choqchaga. Yig'ishtir. Ko'tingni qis, qis olmasang biz qisib qo'yamiz seni ko'tingni. Ko'tingni varvaraq qilib tashlaymiz. It tiktirib ham beramiz. Iloji bo'lsa. Rahmat hamma. Bo'ldimi, to'xtaymi? Unutmalaring itvachchalar. O'zbegimni pahlavonlar oldilaringdan chiqsa, ko'tlaring qonab ketadi. Сказочный долбоёб. Зачем его только из больницы выпустили? Тотальный демонтаж.